Statistik ma'lumotlarga ko'ra dunyoda 210 million odam ishsiz. Bu ko'rsatkich yurtimizda qariyb 1,5 million nafarni tashkil qilar ekan. Hozirgi kunda O'zbekistonda jami 15 ta ishsizlikning oldini olishga ko'maklashuvchi kasbga o'rgatuvchi mana markazlar bor. Shulardan ikkitasi Surxondaryo viloyatida tashkil etilgan. Kecha ommaviy axborot vositalari vakillari uchun Angor tumanidagi ishga marhamat mana markazi va Termiz shahridagi qurilish sohasida malakali mutaxassislarni tayyorlash markazlariga press tur tashkil etildi. Unda ishtirokchilar ushbu markazlar faoliyati misolida vaqtincha ishlash uchun xorijga chiqib ketayotgan vohamiz aholisini kasbga va chet tillarga o'qitish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdi. Ta'kidlash joizki, Angor tumanidagi ishga marhamat mano markazida hozirda murabbiylar, usta hunarmandlar, turli soha mutaxassislaridan iborat 90 nafar xodim faoliyat yuritadi. Markazda band bo'lmagan aholiga 30 ta yo'nalishda xizmatlar ko'rsatiladi. Xususan, davlat jamg'armasi mablag'lari hisobidan bepul tarzda takarlik, qandolatchilik, qurilish ishlari, payvandchilik, ustachilik, duradgorlik, tikuvchilik, sartaroshlik, oshpazlik kabi qisqa muddatli kasb hunariga tayyorlash va malakasini oshirish xorijiy tillar, raqamli texnologiyalarga o'rgatish ishlari amalga oshiriladi. Shuningdek, tadbirkorlik asoslari, moliyaviy savodxonlik va biznes ko'nikmalariga o'qitish, xorijda ishlash istagini bildirgan fuqarolarni ushbu davlatning madaniyati, tilini o'rgatiladi. O'tgan 2022 yil mobaynida 26 ta yo'nalishda 1506 nafar tinglovchilar o'qib, sertifikatlar oldilar. Ularning 1065 nafarining bandligi ta'minlandi. Jumladan 24 nafari davlat korxonasiga ishga joylashgan bo'lsa, 7 nafari yakka tartibdagi tadbirkor sifatida tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ygan. 690 nafari esa o'zini o'zi mavsumiy ish bilan ta'minlashga muvaffaq bo'ldi. Mana markazda mashg'ulotlar World Skills standartlariga asosan 30% nazariy va 70% amaliy tarzda o'zlashtiriladi. Surxondaryo viloyati axborot va ommaviy kommunikatsiyalar boshqarmasi hamda tashqi mehnat migratsiyasi agentligi Surxondaryo viloyati filiali hamkorligida bugun jurnalistlarimiz hamda blogerlarimiz uchun press tur tashkil qilindi. Bundan ko'zlangan maqsad nima? Ko'zlangan maqsad shu viloyatimizda fuqarolarimizni zamonaviy kasb hunarga hamda xorijiy tillarga o'qitish doimiy daromad keltiradigan mehnat faoliyatiga jalb etish borasida amalga oshirayotgan ishlar bilan ishtirokchilarimizni yaqindan tanishtirish va jurnalistlarimiz, blogerlarimiz orqali bu borada olib borayotgan ishlarni keng jamoatchilikka targ'ib qilishdan asosiy maqsad qilib olganmiz. Mana bugun Angor tumanidagi ishga marhamat mono markaziga tashrif buyurdik. Bu yerda fuqarolarimiz uchun ehtiyojmand, ishsiz fuqarolarimizga yaratilgan shart-sharoitlarni ko'rib, barchamiz quvondik. Sababi mana fuqarolarimiz yapon tillarini o'rganishyapti. Mana yaqinda koreys tilini o'rgatish faoliyati yo'lga qo'yilar ekan. Qizlarimiz uchun zamonaviy kasb hunar sirlari o'rgatilyapti. Quvonarlisi, mana hozir jurnalistlarimiz orasida, blogerlarimiz orasida ham savollar tushyaptiki, biz ham kelib, mana shu Angor mono markazida bilimimizni oshirsak, kasb hunar sirlarini egallasak bo'ladimi degan savollar bo'lyapti. Va jurnalistlarimizdan ayrimlari yapon tili kursiga kelib, blogerlarimiz buxgalteriya kurslariga kelib, mana shu yerda kasb hunar zamonaviy tillarni o'rganishda o'z odlariga maqsad qilib qo'yishdi. Shundan so'ng press tur ishtirokchilari Termiz shahridagi Surxondaryo arxitektura va qurilish texnikumi va uning qoshidagi qurilish sohasidagi malakali mutaxassislarni tayyorlash markazi faoliyati bilan tanishdilar. Tanishuv davomida ishtirokchilar o'quvchilarning chilangarlik, kafel terish, bo'yoqchilik, duradgorlik, payvandchilik va zamonaviy texnologiyalar yordamida maxsus texnikalarni boshqarishni o'rganish jarayonlarini ko'zdan kechirishdi. E'tiborlisi, mazkur texnikum o'quvchilariga oylik stipendiyalar to'lab berilib, bepul yotoqxonalar va issiq ovqatlar bilan ta'minlanganligi. Shu bilan birga eng iqtidorli o'quvchilar suhbat asosida qurilish sohasi bo'yicha oliygohlardagi yo'nalishlarga ikkinchi bosqichdan o'qishga qabul qilinishi mumkin ekan. Ma'lumot uchun aytish o'rinliki, texnikumda o'qiyotgan 202 nafar o'quvchilarning 74 nafari bitiruvchi yoshlardir. Xulosa shuki, yil sayin har bir fuqaro o'z daromad manbayini yaratishi, kasb hunar o'rganishi mumkin. Buning uchun imkoniyatlar borligini esa yuqorida keltirilgan ma'lumotlar tasdiqlaydi.